Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa, bugungi 14 oktyabr, seshanba, haftani seshanba kuni inshaalloh biz qo'y olgani chiqib ketyapmiz. Qo'ylar tushgan. Ha. Bo'g'oz sovliqlarimizdan soni serob, Xudo xolasa kechgacha yetkazib kelamiz inshaalloh. Bugunga bir bu yerda bir 50-60 ta qo'chqorimiz bor, yaxshi qo'chqorimiz. Ha. U tomonida Xudo xolasa yaxshi bishki sovliqlarimiz bor. Bitta video обзор qilasiz. Yoqqanlar kelib tanlab olishlari mumkin. Xudo xolasa biz qo'yga chiqib ketyapmiz. Mana o'zimizni shaxsiy kanal Boburjon Boburjon O'fton. Arzanch. Boburjon Arzanch kanali. O'zimiz shaxsiy kanal, obuna bo'lib, bittadan like bosib, kommentariyaga "Otangga rahmat, Boburjon, gaziga bos" deb turasizlar. Xudo xolasa qo'chqorlar chiroyli qilib ichkaridan bitta обзор qilib berasiz. Ha. Bu yerda 62 ta qo'chqorimiz bor. Bitta обзор qilib berasiz. Tanlab olishga sotiladi. Tanlab Elchi olishga. Zo'r, aybi nuqsoni yo'q. Mana, hurmatli obunachilar, 62 bosh Hisor qo'chqorlar. Xudo xolasa yemlab olib boqmoqchiman degan obunachilarimizga tavsiya qilamiz, hurmatli obunachilar. Mana toza Hisorlardan yemga tayyorlardan yetib kelibdi, hurmatli obunachilar, olib boqsangiz tavsiya qilamiz, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa 62 bosh akalar soni. Yeb ichishi, aybi nuqsoni umuman yo'q. Mana ayol qo'llari baquvvat baquvvatlardan. Qo'ylarni yosh oyligiga keladigan bo'lsa, hurmatli obunachilar, hammasi qo'zi, hali tishi yormagan, hurmatli obunachilar. Mana ammo qo'ylarni o'ta udorlaridan. Mana simjurlarida olaman degan obunachilarimizga mana qo'ylar abashirlar, qaranglar, hurmatli obunachilar. Mana to'shlarni qaranglar, hammasi bir xil. Akalar, mana. Mana, hurmatli obunachilar, qo'chqorimiz ham qo'chqor. Xudo xolasa bo'yinlarni qaranglar, simjur akalar, basharlarni qaranglar. 62 bosh qo'chqor, qo'zi qo'chqorlarimiz. Mana hammasi standart. Akalar, mana. Bitta ikkita boshqa sariqlardan bor, qolgan hammasi bunaqa simjur hisorlardan, hurmatli obunachilar. Hali qo'zilar tish yormagan, hammasi qo'zi. Oyoq qo'llari ham baquvvat baquvvatidan olaman degan obunachilarimizni olib yemlab boqishni tavsiya qilamiz, hurmatli obunachilar. Mana yem hashagini yeb turgan variantidan, hurmatli obunachilar, 62 bosh. Akalar. Mana video ko'rinmayotgani bilan omi qo'yiladi o'ta udorlar, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa shu videoga laykni bosib, kanalga, Boburjon Arzonchi kanaliga bitta obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xolasa yangi yangi partiyalarni olaman degan obunachilarimizga yangi partiyalar yetib keldi, hurmatli obunachilar. Boburjonni qo'rasiga yangilik, akalar, akamizni qo'rasiga yangilik. Ha, nimaga desangiz, akamiz umuman qo'chqor olib kelmaydilar, faqat sog'liq bilan shug'ullanadilar. Qisir deysizmi, bo'g'oz deysizmi, hammasidan bor, hurmatli obunachilar. Hozirgi variantida qisir, bo'g'oz hamma qo'ylarimizdan bor. Qo'chqorlardan ham yetib keldi, hurmatli obunachilar. Mana qaranglar. Talashib yeb turgan, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa ularni olib boqinglar, hurmatli obunachilar. Mana bir boshdan ko'rsatib o'taveramiz. Mana havas qildim degan obunachilarimizga laykni bosib turaveramiz. Hammamizni qo'ramizda to'lib toshib ketsin, hurmatli obunachilar. Mana bari qo'chqor. Mana basharaga qaranglar. Mana akalar. Qo'ylarni o'ta udorlarda. Bu qaranglar, hurmatli obunachilar. Qo'chqormisan, qo'chqor. Mana kish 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 kish. Mana, mana akalar. Qo'ylarga bittadan ahamiyat berib o'tirasiz. Kish kish kish. Mana qo'lda qo'ylarni oyoq qo'llarini ham bitta ko'rib olinglar, hurmatli obunachilar. Ma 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 ma. Ma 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 ma. Ma qaranglar, hurmatli obunachilar, qo'ylarni o'ta tozalaridan u. Mana olib baraka topaman degan obunachilarimizga mana bitta olsangiz ham, 10 ta olsangiz ham. Mana shu 62 bosh qo'yimizni ichidan tanlab olaverasiz. Narxi sira o'zgarmaydi, hurmatli obunachilar. Mana. Olib boqinglar, xudo xohlasa yaxshi daromadi bor qo'chqorlar, akalar. Qaranglar, qo'chqormisan, qo'chqor, qo'chqor ham qo'chqorligini qilyapti, hurmatli obunachilar. Mana. Baqoch. Hayt, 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 hayt. Hayt. Mana, hurmatli obunachilar. Qo'ylarni o'ta tozalaridan, mana basharalari ham o'ta tozalaridan yetib kelgan, hurmatli obunachilar. Qo'chqormisan, qo'chqor, qo'chqorda ham o'ta shu kinodagi qo'chqorlardan, hurmatli obunachilar. Mana o'ta tozalaridan yetib kelgan. Mana. Qaranglar, hurmatli obunachilar. Mana. Kelib ko'raverasizlar, xudo xohlasa ekrandan nomerlarga bemalol aloqaga chiqib, Telegramga yozib qo'ysalar, aloqa sizlarni tashlab beriladi, akalar. Qaranglar. Mana o'ta tozalaridan, simjillaridan olib boqmoqchiman degan obunachilarimizga mana yangi partiyalari yetib keldi. Xudo xohlasa bugungi videolarimiz shular. Xudo xohlasa qo'llab-quvvatlab shu videoga bittadan like bosib, bemalol aloqa chiqarasizlar. Boburjonni qo'y fermasida turibdi, akamizni qo'rasida turibdi. Xudo xohlasa bemalol kelaverasizlar, akalar. Mana. Bemalol kelaverasizlar. Bitta olsalar ham, 10 ta olsalar ham ajratib ko'rsatib olib ketaverasizlar, hurmatli obunachilar. Narxi bir xil, standart, akalar, o'zgarmaydi. Bitta olsangiz ham, 10 ta olsangiz ham bemalol kelib ajratib tanlab olaverasizlar. Xo'sh, xudo xohlasa videolarim shular, yoqqan bo'lsa like bosib, havas qildim deb turinglar, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa yangi partiyalardan chiqib turaveradi, akalar. Kelasizlar, xudo xohlasa доставка larni бесплатно qilib tashlab chiqarib beramiz, akalar. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa ikkinchi partiyamizga qo'yiladi o'ta go'zallaridan bo'g'oz solib olib boqmoqchiman degan obunachilarimizga mana, akalar, ikkinchi partiyasiga qo'chqorni tozasi bilan yurgan. Mana oyoq-qo'llari uzun uzun. Mana yemga tayyor, akalar, olasizlar, yemlab turasizlar, xudo xohlasa bitta bolasini beradi, bolasini olib enasini yemga beraverasizlar, akalar. Xudo xohlasa qo'ylarimizni o'ta toza go'zallaridan, akalar. Mana oqidan desam, qorasidan desam, barcha rangidan bor, qo'chqordan o'ta tozasidan qo'shilgan, akalar. Qo'ylar keladigan bo'lsa, akalar, mana qo'ylar suyagi uzun uzun toza narsalar, akalar. Mana yem talash turgan variantida, akalar. Soni bu yerda 20 bosh, akalar. Mana bitta bitta o'tirsin. Mana shik shik shik. Qo'ylarni o'ta go'zallarida. Mana naqd bo'g'oz so'liq, akalar. Mana olib boqmoqchiman degan obunachilarimizga mana qo'ylarda yosh oyligiga keladigan bo'lsak, ikkita uchtadan tuqqan, akalar. Mana hurmatli obunachilar, narxlariga keladigan bo'lsak, 3 million 800 ming so'mdan kelasizlar, tanlab olib ketaverasizlar, saralab yoqqanini olib ketaverasizlar, hurmatli obunachilar. Доставка larni бесплатно qilib chiqarib beramiz, akalar. Mana 3 million 800 mingdan pastdagi nomerlarga aloqa chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Mana доставка sini бесплатно qilib chiqarib beramiz, akalar. Mana yem hashagini yeb turgan variantlardan charchoqlari ozgina chiqib qoldi, akalar. Mana qo'ylar odami o'ta go'zallaridan. Qaranglar, akalar. Mana oldi yelini bilinib qolganda, akalar. Mana yelin oldisi bilan qolgan, akalar. Mana oldi tug'ishni ham boshladi, akalar. Xudo xohlasa ikkinchi partiyamizga shular 3 million 800 ming so'mdan kelasizlar, tanlab yoqqanini olib ketaverasizlar.